Cobalt avtomobili 2022 3-chi poyezdda avtomat korobka Cobalt chot spravka. Yangi gender so'raganlarga 2022 avtomat korobka 3-chi poyezdda variant ham bor. Radnoy Nexek so'raganlarga yurchidan bor yo'g'i 7000 km yurgan Nexek avtomobili 2015. Gentr avtomobili 2019 3-chi poyezdda avtomat korobka va yana gentr so'raganlarga 2022 avtomat korobka kecha salondan chiqqan. Cobalt so'raganlarga 2013 2-chi poyezdda sho'rchidan. Nexus avtomobili 2019 2-chi poyezdda sari sedan. Va yana Cobalt avtomobili 2022 poyezdda bor yo'g'i 79 ming yurgan. Cobalt so'raganlarga 2014 3-chi poyezdda Cobalt avtomobili. Nexus avtomobili 2015 boysundan. Spark avtomobili 2016 bor yo'q 41 ming yurgan. Nexek avtomobili 2012 Cobalt'sa barter ham qilamiz, pulini gaplashamiz. Spark avtomobili 2019 bor yo'q 22 ming yurgan. Udartek so'raganlarga 99 sotildi. Mayt so'raganlarga 2013 Denodan. Udartek so'raganlarga Sherabatdan 98. Mayt 5 so'raganlarga 2012. Barcha yangilik salom, siz bilan Sirxon Media kanali. Bugun sana 12 dekabr 2021 yil Surxondaryoda Denon mashin bozoridan sotilgan mashina narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Videomizga xos albatta like bosib, pozitsiya qilishni unutmanglar. Qanunda videoni boshladik. Gentra avtomobili 2021 1 plus elegant variant Gentra avtomobili tomonkalari bor, ana ko'ryapsizlar. Xo'p, benzinda anaka. Aka yurgan qancha mashinda? 1.5 ming kilometr, ha? 1.5 ming kilometr yurgan Gentra avtomobili 2021. Xo'p, mana balonlari ko'ryapsizlar. Xo'p. Aka chiqol poli qilinmagan Abagrif Sidnak. Chunki mana bu sidnalar qiziydi. 1.5 ming kilometr yurgan 1 plus elegant plus degan mashina sidnalar qiziydigani bor. Keyin avtomat korobkada bor albatta. Xo'p. Samochlari chiqol poli qilinmagan. Kuzov birka 2021 ko'ryapsizlar. Kun sovuq bo'lyapti. Kalpaklari orqada turibdi. 75 Surxondaryo nomeri. Zapaskalar ko'ryapsizlar, yangi turibdi. Aka nechi bilyapsiz buni endi? 140 million so'm baho qo'yilyapti. 2021 birinchi poyezdda 1 plus elegant variant. Aka savdo necha bo'ldi? Savdosi 135 million atrofida bo'lgan ekan. 140 million so'm baho qo'yapti aka. Endi kelishtirib beraman, gaplashasizlar o'ldirganlar bo'lsa albatta. Aka nomerni ayting. 91lik. 575. 0808 nomerga bog'lanamiz. Variant bormi yo'qmi aka? Naqd sotamiz, ha? Naqd kelsa gaplashamiz. Soraganlarga yangi Cobalt 2022 chot spravka juma kuni salondan chiqqan Cobalt avtomobili 3-chi poyezdda avtomat korobka Cobalt. Xo'p. Mana aka savdo ham qilishyapti har xil. Endi hozir bahosi bilan tanishtirib o'tamiz. 2022 ana benzindan hamma joy yangi, bez probek. Xo'p. Saka diskali, chunki avtomat korobka saka diskali chiqqan 195 ga 65 ga 15. O'zining balonlari mana 27 km yurgan Cobalt avtomobili chot spravka qog'ozlari bilan turibdi. Oldigolar albatta ko'radi, hali hech narsa qilinmagan, hech narsa qo'yilmagan bu Cobaltga. Xo'p. Aka buni nechi bilyapsiz bu avtomatni? Yo'q, Nodir aka. Xo'p, aka. Aka savdo qilayotgan boshqa mashinalar bilan. Hozir narxini ham bilib sizlarga aytamiz. Endi egalar aytgan narxdan albatta tushib beradi. Просто endi narxni baloroq aytib kelishtirib tushib xayriga o'tib beradi. Aka buni nechi bilyapsiz o'qdi? Bu aka o'qdi nechi bilyapsiz? O'qdi. 145 million so'm baho qo'yapti. Kelishamiz, kelishtirib beramiz. Xo'p, nomerni ayting. 90 nechilik? 99lik. 666 500 shu nomerga bog'lanasizlar. Cobalt Gentralar bor albatta. Mashinani naqd sotamiz azizlarimiz. Gentra avtomobili 2022 chot spravka Gentra 3-chi poyezdda avtomat korobka Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat, variantga ham ikkilanchi ham qilib olishingiz mumkin albatta. Mana 2022 Gentra avtomobili changi bilan turibdi. Chot spravka salondan chiqqan Gentralar manaki benzinda hali gaz pas qo'yilmagan yangi Gentra avtomat korobka o'zi 8 diska balonda chiqadi albatta. 3-chi poyezdda avtomat korobka Gentra avtomobil chot spravkalari, chot spravkalari bu yerda qog'ozlari
Abi grip sildin ha. Oldu sildin ha. Kinopkalar bak. Kör yapsalar sildin ha. Kızıydı yani. Evet. Buna 2022 kızıp numar bir kadar bile duruptu. Görüşünüz ha mümkün albette. Orta bagaj kısımları, damkar atlar, numar takıcılar, kırılığını numaraları tuttu, koturuş gerek. Pülüge kesek, pülü 15.500 yani 15.000 dolar baha oku yaptı. 2022 Jos Propka 3. payısı avtomat karupka Gentra. Hayat genca teva kısımda lukuhan bor, teva açıladı avtomat karupkalarda. 15.000 dolar baha oku yaptı albette. Kama bor, geliştirip beriladı. Aka numar dayı torin? 90 içilik? 99'lik 377 70 şu numaraya bağlanasılar. Variantları bor. Kabul soruyorlar ki Shirtchidan sarık kabul dolamana gelirler olsa marhamat metal kanı sarık boyagan. Hop, tetetin numara bilan turibdi 880 havasız Ramet taksi çıkıp yetasız. Hop, motor kısımlar yulmayanken torcha sadece umiddaman. Hop, metan bor. Kansaneller bor. Aka motor kandı? Motor moyimaydı. Motor moyimaydı. Kuzup kandı aka? Kuzup kandı. Xo'p, kuzib zo'r ha? Nima, bunda strashni urilgan joylari yo'q aka, faqat sariq bo'lgan, aybi shu. Sariqqa bo'lgan taksi uchun. Mana bu balonlar charnib qo'y, yangi, 4 ta yangi balon. Xo'p, yurgani qancha ekan bu mashinada aka buni? Xo'p, chiqol polik qilingan ekan ha? 321 000 km yurgan, ya'ni 3 kurikdan oshiq yurgan Cobalt avtomobili, Cobalt so'raganlarga, ya'ni sariq Cobalt radarlari ham bor ekan. Xo'p, mana bu. Xo'p. Sarı kabul toz narxini ham bilib beramiz. Metan nechtali aka bunga? 90 talik metan zapaskalari bor unaqa. Kuzublarini tozdan ko'rishingiz mumkin. Ochib ham qo'yibdi aka. Xo'p, sariqqa bo'lgan aka. Nechi filiyasi aka bu sarı kabulda? Yili necha edi? 2013. Puli necha pul? 2013 ikkinchi payasi 70 million so'm aytilish bahosi. Savdo necha bo'ldi aka? 64 bo'ldi. 65 bo'lsa beramizda. 68 numarada aytgan aka. Telefon nomer. 99 lik 675 65 65 82 nomerga bog'lanasizlar. Yarim pulni berib qolgan variant qilsak bo'lmaydimi? Naqdga. Yili necha edi? 2013 ikkinchi payt savdogarlar bo'lsa gaplashasizlar o'sha akamizdan. Cobalt avtomobili 2022 ikkinchi payt esa Cobalt. Xo'p. Metan ham qo'yilgan mana ko'ryapsizlar. 4-inch pakalini metanlar, konteynerlar bor. Xo'p, ABS tormozida endi hamma narsa yangi. Aka, yurgan qancha mashinda? 79 ming yurgan ha, 2020 ha. 2020 Cobalt 2-inch paytsa 79 ming km yurgan. Aka, kraska qayerda? Kraska teshikda bor, teshikda. Bitta orqa eshikda kraskasi bor deyapti akamiz. 205 ga 65 ga 15 balonlar albatta. Balon yangi, bitta mana shu orqa eshikda kraska bor. Xo'p, yurgani 70 yani 79 bin ki, 70 bin aşı, yani 79 bin kilometre yürüyen Cobalt avtomobili. Kımmat poligonuna kadar koyuluyen, görüyorsunuzlar. Çikolayan var ikana? Çikolayan var. Tayyar maşını da yaptık kamız, video registratörler, kameralar var. Görüyorsunuz ama, şu an uzun 1 milyon duradım anınca. Hop, buna ki. Metan 90 talik hake? Arka kameralar, metan 90 talik. Hop, hake pulu ne çıplı bu? 2000? 120'de. 2020'de ha? 2020 120 deyapsiz. Savdo necha bo'lgan aka? 110. 120 bilan ham baho qo'yilgan, 110 bilan atrofda savdo bo'lgan. Aka, endi 110 dan oshsa sotamiz nasib. Aka, naqdga variantga qaysi biri? Naqdga. Naqdga iloji borcha nomerda ayting aka. 97 lik. 550. 550. 4119. 4119 shu nomerga bog'lanasizlar, naqd kelsa gaplashamiz. Kelishtirib beradi aka. Cobalt avtomobili 2014 3-chi paytsa Cobalt. 2014 ekan Cobalt. Xo'p, mexanik deyapti akamiz. Xo'p, mana aka, taraflari oq Cobalt, metan qo'yilgan, konteynerlar, ABS tormozlar, hamma narsa joyida yangi turibdi. Xo'p, 1.5 motor, 16 klapanlik akkumulyatorlar yangi. Aka, kraska qanday 2014 da? Toza. Charmxa balon 4 ta yangi qo'yilgan. Xo'p. Yurgani qancha ekan? 129 000mi katta? Xo'p, mana 129 ming tablo ko'rsatyapti. Chiqol poli qilingan tayyor mashin ekan. Faqat minish kerak. 129 ming yurgan. Metan qo'yilganiga 2 oy bo'libdi ekan, ha? Xo'p. 2 oy bo'lgan 90 talik temir metan qo'yilgan.
Aka neç pul yaz 2014 de bunu? 2014 92 milyon sum baha qo'yilyapti. Savdo necha bo'lgan katta? 92 baha qo'yilib 87 milyon atrofida savdo bo'lgan Cobalt avtomobili. Narx sotamiz-a? Xo'p, nomerda aytgan aka. 91 lik 9 97 96 nomerga bog'lanasizlar, Cobalt kelibsa 2014 kelishtirib beradi. Savdo necha bo'lyapti hozir? 87 milyon atrofida savdo bo'layotganiga. Nexek seriyalariga radnoy Nexek olaman deganlar bo'lsa, Deno yurchidan Nexek avtomobili 2015 changi bilan turibdi, xachir motor benzinda, bor yo'g'i 7000 km yurgan Nexek avtomobili. Radnoy Nexek olaman deganlar bo'lsa, bog'lanasizlar akamizga. Balonlari ham yangi turibdi. Aka 7000 yurgan-a bor yo'g'i? 7000 km yurgan Nexek avtomobili. Mana ko'rishingiz mumkin, salonchilari ham hammasi juda akkuratni va esa yangi turibdi. Uyda saqlangan, uyda yotayotgan mashinalar. Xo'p, orqasi qulf ekan. Aka, puli nech pul ekan bu Nexek'ga endi? 7000 km yurgan. Puli 85 million. Nimaga qimmat ekan deb o'ylashingiz mumkin, chunki 2015 va esa yurgan 7000 km hamma joyi radnoylik uchun endi puli 85 deyilyapti, lekin 85 sotilmaydi, kelishtirib beradi, xayriga o'tib beradi. Aka, savdo necha bo'lgan? Mahallada uyda 82 qilingan, berilmagan. Yani to'g'ri kelsa bozorda ham mahallada sotadi. Nomerni ayting aka. 99lik 563 50 00 shu nomerga bog'lanasizlar. Aka, misol uchun 60-70 millionni bersa, qolgan variant qilmaymizmi yoki naqdkami? Faqat naqd bo'lsa sotamiz. Cobalt so'raganlarga 2022 paytsa Cobalt olaman deganlar bo'lsa, marhamat, 3 yillik kredit qilingan, hozircha misol uchun 5-6 oy to'langan, qolganini 30 oy qolgan, misol uchun shunaqa variant kimgadir qulay bo'lsa gaplashasizlar, hozir tushuntirib o'taman. Xo'p, 2022 paytsa 4-chi pokolenya metan qo'yilgan, konditsioner, abestorimiz hammasi bor. Xo'p, yangi mashin 2020. Aka, yurgan qancha mashinda? Kraska toza, 40000 km yurgan Cobalt avtomobili, kraskalar toza, radnoy, bor yo'q 40000 km yurgan. Mana 47000 ekan. Endi 40000 dan oshgan, 40000 debdi. 47000 km yurgan Cobalt avtomobili. Orqa salonlari chi, xichqolpolik qilmagan, 90 talik metani ham bor. 4-chi pokolenya qo'yilgan. Bu avtokredit 6 oy to'langan, yana 30 oy turibdi. Misol uchun shuni olib 30 oyni o'zingiz to'lab olishingiz ham mumkin. Hozir necha pul berish kerak ekan deb o'ylashingiz mumkin. Hozir akamizdan so'raymiz. Aka, hozir 65 ni berish kerakmi? Hozir esa 65 millionni berasiz, qolgan 30 oy davomida oyma-oy to'lab borasiz. Oyma-oy necha puldan to'lash kerak degan savol tug'ilishi mumkin albatta. Aka, oyma-oy necha puldan? 3 million 500 ming so'mdan to'lab borlar, keyin o'sha bir xil summa yoki kamayib boradi. 3 million 500 ming so'mdan to'lab borasizlar, keyin 30 oy davomida mashina avtomatik o'z nomingizga o'tib ketadi. Shundaymi aka? Nomerda ayting aka. 97 lik. Hozir 65 million berish kerak, shundaymi aka? 97 lik. 550. 550. 94 44 shu nomerga bog'lanasizlar albatta. Vayna Spark avtomobili 2019 ikkinchi paytsa Spark avtomobili. Xo'p, hali gazlar qo'yilmagan, benzinda mana keyin turibdi. Abestormiz, konditsionerlar yurgan 22000 aka. Yurgan 22000, hamma joy radnoy, balonigacha radnoy balonlarda turibdi. Yangi Spark 22000 km yurgan, chiqolpolik qilinmagan hali. 2019 ana kuzib nomerlari birkalari bilan turibdi. 2019. Aka, savdo necha pul bo'lyapti? Siz necha pul deyapsiz? Aka, 82 million baho qo'yapti, 75 million atrofgacha savdo bo'ldi deyapti. 2019 22000 km yurgan Spark avtomobili. Aka, 75gacha bo'ldi. Xo'p, variant qilib beramizmi yoki naqd sotamizmi aka? Iloji boricha naqd sotamiz deyapti. Nomerni ayting aka. 91 lik 580 65 75 shu nomerga bog'lanasizlar. Nexa 1 avtomobili 2006. Nexa 1 2006. 1.5 motor aka bu. 5 konditsioner, metallar qo'yilgan, rullar gidravlika. Xo'p, aka, motor qanday, kuzov qanday? Motor ochilmagan deysizmi? Charmxo balonlarmi? Ha. 4 ta yangi balon. Xo'p, yurgan qanchaga motor ochilmagan bo'lsa? Yurgan yurgan chanchamasli tablo almashgan deydi aka. Xo'p, bunaqa chiqoli bor. Xo'p, chiqol bor, polilar yo'q. Ne
Bu bir hafta mıydı? İşlerse çıkılıp yaptı. Xo'p, mana ki yon taraflarını açıp koyduk. Kelib ko'rish uchun metan. Mana ki 80 talik metan koyulgan. 60 talik, 80 talik. Aka nechi plyasi mashinada? Aka nechi plyasi Nexa 1 da? 60 milyonsim baho qo'yapti. 2006 Nexa 1. Savdo nechi bo'ldi aka? 60 baho qo'yapti. 1.5 motor. Endi savdo bo'ladi deyapti. 2009. Xo'p, savdo bo'lgan yo'q ha aka? Nechi pullab seni kelishamiz endi? Nomerni ayting aka. 97. 97lik. 550. 550. 7202. 7202 nomerga bog'lanasizlar. Kraska toza dedingiz-a? Qarayanda bormi yo'qmi aka? Pul yetmay qolsa ozroq qarayman. Pul yetmay qolsa ozroqni kutamiz deyapti akamiz. Vena Gentra avtomobili 2019 3-chi paytsa avtomat korobka Gentra. Xo'p. Yangi Gentralardan 2019 Bizonda konteynerlari hamma narsa yangi turibdi. Kraska ham radnoy. Aka yurgani qancha buni? Yurgani 20 000 km yurgan Gentra avtomobili 2019 deva qismi ochiladi. Luk bor. Xo'p, mana salonchilari qimmat polikollangan, chiqol qilinmagan. Xo'p, 20 000 yurganmi aka? 20 000 km yurgan Gentra avtomobili tonirovka bor. 2019 Gentra bu. Xo'p, avtomatik korobka 2019 Gentra so'ragan bo'lsangiz uchun albatta 75 Surxondaryo nomerda. Aka puli nechi pul buni? Puli 140 milyonsim baho qo'yilyapti. Tonirovka ruxsat bor, ha? Tonirovka ruxsat bor. 140 milyonsim baho qo'yilyapti. Albatta kami bor. Savdo nechi bo'ldi aka? Har xil so'rayapti. Endi kelishtirib beradilar. Nomerni aytavering aka. 90 nechilik? 99 lik. 372. 77. Ha, 90 lik. 99 377. 70. Shu nomerga bog'lanasizlar. Spark avtomobili 2011 3-chi paytsa Spark avtomobili. Mana Spark olaman deganlarga 2011 8 diska balonlar qo'yilgan. Xo'p. Bizonda Spark konteyner abestormiz bor. Aka yurgan qancha? Yurgani 52 000 km bo'libdi Spark'tan. 195 ga 15 ga 195 ga 55 ga 15 8 diska balonlar. Qancha yurdi desa aka endi? 52 000 km yurgan Spark avtomobili. Mana aka ichki qismlari qizil, 3-chi paysisi. Xo'p, 2011 kuzov nomerlari. Endi 52 000 km yurgan Spark avtomobillari. Orqa tarafdan zo'rg'adan ko'rsatdi. Aka nechi pullayapsiz 2011 da? 2011 3-chi paysisi 70 million baho qo'yapti. Kraska qanday aka? Kraska bir tomchi, 70 aytilish bahosi. Savdo nechi bo'ldi aka? 62 savdo bo'libdi, berilmagan. Variant bormi yo'qmi aka? Naqdga nomerni ayting aka. 91 lik 584 86 85 nomerga bog'lanasiz albatta. Vayana Nexa 2 avtomobili. Boysundagi Nexa 2 avtomobili yili 2015 1.6 motor. Super konditsioner, rollar gidravlik albatta, metan ham qo'yilgan. Aka motor qanday? Motorlar yaxshi. Kraska qanday aka? Kraska toza, 4 ta yangi balon, 185 ga 70 ga 14 balon qo'yilgan. Chiqol poli qilinmagan. Xo'p, yurgan 58 000 km yurgan Nexa 2 avtomobili. Boysundan kelib takamiz Nexa 2 sotaman deb. Xo'p. Mana salonchilari. Xo'p. Metan 100 talikmi aka? 80 talik yengil metanlar qo'yilgan. Orqa bagajlari ham. Aka nechi pullayapsiz mashinani Nexa 2 ni? 78 deyapsiz, 71 qildi, bermadi. 78 baho qo'yapti, 71 million savdo bo'lgan, berilmagan Nexa 2 avtomobili. 58 ming yurgan Nexa 2, toza Nexa 2lardan. Aka pul yetmasa variant yo naqdkami? Naqdga nomerni ayting. 93lik 761 66 16 shu nomerga bog'lanasizlar. 2016 Spark avtomobili 2016 ikkinchi paytsa Spark oladiganlar bo'lsa marhamat, Bizonda Spark konditsioner abestormiz, hamma narsa bor. Yurgani qancha aka Sparkni? 41 000 havol yurgan, probega 41 000 km yurgan Spark. Aka kraska qayerda? Kraska 100% zavod kraskasi yo'q, balonlar 4 ta yangi, 41 000 km yurgan Spark avtomobili. Xo'p, mana salonchilari ko'rishingiz mumkin.
Hop, Spark'lardan juda ko'pchilik so'raydi. Endi Spark, Jiguli, Tico, Matiz so'raydi. Ruxsat bergan mashinalarni qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qilaman albatta. Aka, necha yildingiz? 2016. 41 ming yurganingizmi? Necha pul yapsa aka mashinani? Zapaskalar tushmagan. 73 million so'm baho qo'yapti. Savdo necha bo'ldi aka? 70. 70 savdo bo'ldi. Naqd sotamiz, variantida ham iloji bormi? Bir oy yarim oy kutamiz aka. Naqdga bir oy yarim oy kutishimiz mumkin. Nomerda ayting aka. 91lik 518 400 shu nomerga bog'lanasiz albatta. Next ikki avtomobil 2012 Super Best Kansaner deyapti. Bir kapotda, bir krilloda kraskasi bor Next ikki avtomobili. Xo'p, motor hachirma aka. Motorlar qanday? Balonlar sal yildi, balon yangi qo'yish kerak baribir. Xo'p. Super degan oynalar kinopkada chol qilingan, poligi yo'q. Probek qanday aka, probek? 174 ming km yurgan bir qo'l mashin deyapti, bir kapot, bir krillada kraskasi bor Next ikki avtomobili. Xo'p. U propanda ekan. Propanda zapaskasi ham yo'q. Xo'p. Aka, motorlar qanday motorlar? Xo'p, necha pul yapsa aka buni? 500 dollar o'tiladi. Motor moyisi 500 dollar o'tib beramiz deyapti. Xo'p, necha pul yapsa aka mashinda? 55. 55 deyapti. Savdo necha bo'lyapti aka? 48. 55 baho qo'yapti, 48-49 atrofida savdo bo'lyapti. Sarisodami aka mashin? Ha, sarisodan ekan. Kelishtirib beramiz, naqdga. Nomerda ayting aka. 91lik 573 28-20 shu nomerga bog'lanasiz. 2014 2015 Cobalt bo'lsa ham barter qilamiz. Next 3 avtomobil 2019 ikkinchi poyezdda Sarasodan Next 3 avtomobili. Aka, oldi qismlari yurgan qancha desiz aka? Yurgan 20 ming km yurgan Next 3 avtomobili, metallar qo'yilgan. Mana ko'ryapsizlar. Bor yo'q 20 ming km yurgan Next 3 avtomobili. Kraska qanday aka? Kraskasi toza ekan. Balonigacha yangi turibdi hali. Xo'p, Next 3 kecha ham Sarasodan chorigandim, uydan sotayotgan Next 3larda. Xo'p, mana bu taraflarda polni nikillar qo'yilgan, ko'ryapsizlar. Xo'p, mana skorigacha 20 ming km yurgan Next 3 avtomobili. Xo'p, chol qilingan, poli qilinmagan ekan. Xo'p. Sarasodan Next 3 avtomobil, Next 3 olaman deganlarga nikillar qo'yilgan, ushlagich tushdiklarga. Xo'p, 90 taning metani ham bor. Zapaskalar yangi. Aka, necha pul yas buni endi? 19 yildami? 2019 ikkinchi paytda 100 million baho qo'yilyapti. Savdo necha pul bo'lgan aka? 95. Savdosi 95 million savdo bo'lgan, berilmagan. Kelishtirib beriladi. Naqd sotamiz aka. Nomerda ayting. 90lik 065 5030 shu nomerga bog'lanasizlar. Sarasodan Next 3 avtomobil 2019. Damas avtomobili 2011 Damas avtomobili sotiladi. Xo'p, aka, kuzov qanday? Zadmos qanday? Motor qanday? Zadmos qarabka, motor yaxshi. Aha. Kraskasi bor, petna kraska brekseydi. Xo'p, petna kraskalari bor. Balonlar o'zining balonlari, radni balonlari. Chol poli qilingan. Yurgani qancha aka buni? 110 ming aka. Yili nechida? 11. Shuncha yurgan, qaytarilganmi yoki boshqa tablomi? 2011. Xo'p, chol poli qilingan. 110 ming ko'rsatyapti tablosi. Metani bor, kraskasi bor, petnolari. Aka, puli necha pul bu Damasda? 55 million so'm baho qo'yapti 2011 Damas. Aka, savdo bo'ldimi yo'qmi? 55 baho qo'yapti, 47 ming atrofida savdo bo'lgan Damas. Aka, nomerda ayting. 97lik 350 2506 ha? 2500 ha? 2500 shu nomerga bog'lanasizlar. Kreditlar savdo bo'ldi, berilgan yo'q Damas. Aka, variant bormi yo'qmi? Gaplashaveramiz variantini. Matiz 5 avtomobili 2012 Matiz 5 so'raganlarga, aka, benzindami aka hali mashin? Mashin benzinda, 4 poshin mana aka. Matiz 5ga 4 poshin benzinda. Motor qanday aka? 45 ming yurgan. 45 ming yurgan. Ajiyam, mashin sotibsan. 45 ming km yurgan Matiz 5 avtomobili. Xo'p, kraska qanday aka? Toza. Kraska toza, radni o'zini balonda turibdi deyapti akamiz. Xo'p, 45 ming km yurgan Matiz 5 avtomobili. Chiqqanlar mana. Xo'p, kalit oching aka, bitta zamogit buringda. Xo'p, mana aka. Yo, skorga. Yo, burab qo'ying bir. Bo'ldi. 46 ming km yurgan Matiz 5 avtomobili.
Xo'p, mana aka, samochlari 600 minglik chiqonlar qo'ying. Aka, puli nechi pul buni endi? 8 yil. Yili nechida desiz? 2012 48 baho qo'yilyapti, radnoy. Xo'p, 46 ming yurgan. Savdo aka necha bo'ldi savdo? Savdo 44 ni ko'rdi deyapti akamiz. Kelishtirib beramiz. Ozroq yetmasa yangi yilgacha kutamiz, aka. Yo, naqdgami, ishtirgami? Iloji boricha naqd deyapti akamiz. Nomerni ayting aka. 93. 93lik 798 0450. Shu nomerga bog'lanasizlar albatta. Nexek so'raganlarga 2009 model yili 2009 Nexek avtomobili oldin ochib ko'rsatamiz hozir. Mana oq rangda Nexek Dons. Mana 1.6 motor, metan qo'yilgan, konditsionerlar bor albatta. Aklimator yangi Delcor. Xo'p, 4 ta balon yangi deyapti akamiz. Mana aka. Xo'p, kraska qanday aka? Petna bormi? Toza. Toza aka kraskalari. Hadoylar qanday aka? Hadoylar bay 2009 Nexek avtomobili. Polik qilingan, chiroyli yo'q. 80 qancha yurgan? 84000. 84000 o'zimi? 84000 yurgan Nexek avtomobili. Prostegana? Yo'q, super konditsioner. Yo'q, super konditsioner, rul gidravlika, salon ichi prosta o'yna. Yo'q, nima? Ekspert shunday. Ekspert. Xo'p, mana ekspertligini ko'rdim, hozir ko'rsataman. Prosta o'yna ruchkada ekspert qanaqa bo'ladi degan savol tug'ilishi mumkin. Hozir sizlarga bir joydan ko'rsataman hozir. Xo'p. Metan 80-talik, ha? 80-talik temir metan. Xo'p. Rol gidravlika, super konditsioner, ekspert variant, bitta nimasi, oynasi ruchkada. Mana bu yerdan bilsak ham bo'ladi ekspertdan, shu yerdan. Xo'p. Xo'p, 2009 65 million so'm aytayapsan aka. Savdoni ayting aka. 61 bo'ldimi? 65 deyapsiz. Kelishtirib beramiz, ha? Nomerni ayting aka. 99lik 565 75 75 07 07 shu nomerga bog'lanasizlar albatta. Mashina deyan odam aka? Sarasan. Sarasan Nexek avtomobili. Matiz avtomobili 2013 deyan odam. Xo'p, Matiz so'raganimiz bor albatta. Aka, yurgan qancha mashinda? 185 ming kilometr yurgan Matiz avtomobili 2013 dedingiz, ha? Xo'p, aka, benzin dal gazlovka qilinmagan, motor hadoylar qanday aka? Kraska qanday aka kuzovda? Kraska radnoy. Petna bormi aka? Yo'q, yo'q. Kraskalar radnoy, balonlari yangi hali. Tushib bor albatta. Xo'p, samochlar prostoygana. Xo'p, poli qilingan, chiqol qilinmagan, ha? Xo'p, 185 ming kilometr yurgan Matiz avtomobili. Xo'p, qulfiga, orqa eshigi. Benzinda yurgan Matiz avtomobili, oz narxini bilamiz. Hadoylar, motorlar yaxshi deyapti akamiz. Aka, necha pul deyapsiz mashinada? 40 million, 2013, ha? 40 million so'm aytilish bahosi 2013. Benzinda yurgan Matiz avtomobili. Endi 40 degan bilan 40 sotilmaydi, kam bor, kelishtirib beriladi. Savdo necha bo'ldi aka? 35 atrofida bermadingizmi? Kelishtirib beramiz, nasib. Nomerni ayting aka. 90lik 926 27 17 nomerga bog'lanasiz. Naqd sotamizmi, varianti ham bormi yo'qmi aka? Iloji boricha naqd qilsa gaplashamiz. Matiz so'raganlarga yangi Matiz 2017 Matiz olaman deganlar bo'lsa, marhamat, hamma joy radnoy Matiz. Metan ham qo'yilgan, mana antifrizlar yangi, hamma joy yangi turibdi. Xo'p, yurgani qancha amak? 45 ming kilometr yurgan, balonigacha yangi. 4 ta pachka balon qo'yilgan. 4 ta pachka balon qo'yilgan. 2 oy bo'lgan. Metan qo'yilgani 2 oy bo'lgan. 45 ming kilometr yurgan Matiz avtomobili. Domloniki yurchidan ko'rasizlar, salon ichlari ham yangi turibdi, chiqol poli qilinmagan. Mana aka, taydagi kigizchasi ham yangi. 80 talik metan. 65 talik metan 2 oy bo'lgan qo'yilganiga. Domlo, necha pul yasi 2017 Matizda? 50 million baho qo'yapti, 45 million savdo bo'lyapti ekan. 2017 yili yangiroqligi uchun pul qimmatroq, yeni kelishtirib beradi albatta. O'zingiz nomingiz ham Hoji buva bo'yatirchi. Xo'p. Amak, nomerni ayting. Uchastka oyligi. Aha. Hozir hamma kreditlar yechilgan, tayyor. Uchastka oyligiga kelgan mashina ekan, 2017 dan uchastka oyligiga kelgan mashin. Kraskalar toza. 200% kraskasi javob. Nomerni ayting, domilla. 90lik 523 8827 shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Faqat O'zbekiston vaqti bilan telefon qilinglar. Domlalar kechasi ko'p telefon qilib uyquni buzmar ekansizlar.
Udar tekalardan Sherobod tekası 99 teka, oq tekası sotiladi. Benzinda yurgan tekalar var aka, benzinda 99. Aka motor qanday, korobka qanday? Hammasi yaxshimi aka? Kraska qanday aka? Stan nima, qolgan joy radnoymi aka? Bor, aziz. Hozirroq kraskalari bor. Balon yangi ekan-a? Ballonlar yangi, Sherobod'dan tik avtomobilda chiqol polig bor. Yurgan qancha aka buni? 243 000 mi, 240 000 oshiq yurgan tik avtomobilda. Sherobod'dan tik u, kolonkalarni qarang, udarki. Mana salonchilari, orqa pardalari ham bor. Xo'p, mana lanjronlar. Aka nechi bilyapsiz tikoni, Sherobod'nikini? 25 million so'm baho qo'yapti, 99 tiko. Xo'p, aka savdoni ayting. Tiko kerakmasa, WhatsApp'da nomerim bor, uyda ham tikomiz bor edi aytganda. Ko'rki sotamiz, anchadan beri minib yuribmiz. 25 deyapsiz, savdo necha bo'ldi aka? 18-17 million atrofida savdo bo'lyapti ekan. Nomerni ayting aka. Nomer 94lik. 94lik. 428. 428. 78 48. Shu nomerga bog'lanasizlar. Aka, misol uchun 10-15 million pul bersak qolgan variantdan qilsak bo'ladimi yo'qmi? Naqqa shtirga. Oladiganlar bo'lsa bog'lanasizlar albatta. Udardan olti so'raganlarga 89 mi aka yili? 89-inchi yil 06-06. 4 balon yangi. Kraska qanday aka? Usti yupqa kraska sepilgan. Xo'p, yoqilg'isi metanda. Motor yangi vipiska, motorlar qanday? Bez nomer urilgan, tex pasportga. Motor hadoy zo'r, antifristami aka mashin? Mashin antifristami aka. Jiguli so'raganlarga, 06 so'raganlarga aka. Motor hadoylar zo'r, ha? Zardamoslar ham zo'rmi aka? 5 talik korobka, balonigacha yangi. Dar 06lar, 06 ishqibozlar uchun. Xo'p. Mana chiqollar. Mayfon kalonkalar zo'r, Pioneer, Kenworth kalonkalar. Xo'p, mana salonchilari ko'rishingiz mumkin. 06 ishqibozlar bor. 06 dan ko'pchilik nimagadir videoga oldirmaydi. Azonchilarim shuni ham aytib o'tdi. Juda ko'pchilik Jiguli so'raydi, lekin qo'yishmaydi. Mana bitta yarimtasi tushunganlar. Qo'yadi. 80 talik temir metani ham bor. Aka, necha bilyapsiz buni endi? Rangi oqdek. Ha? 26 deyapsiz. Savdo necha bo'ldi aka? 22. Savdosi 22.5 bo'pti ekan. Xo'p, narx sotamiz aka. Nomerni ayting aka. 99. 99lik. 075. 31. 71. 71. Shu nomerga bog'lanasizlar. Udar tekka so'raganlarga DNA'dan. Yili necha aka mashinda? 2001. Kraska bo'lgan-a? 2001 tekko. Xo'p, motorlar qanday? Hadoy zardamoslar qanday aka? Hamma zo'rmi aka? Xo'p. Chiqol qilingan, poligi yo'q. Yurgan qancha aka? 5 kuringmi? 5 kuring yuring. Benzindan, propandan. Ham benzin, ham propanda. Sotildimi? Necha sotildi aka? 17 million 400 mingga sotilgan tikonaga. Sotildi ekan 17 million 400 ga. 99 dedingiz-a? 99 17 million 400 ga sotildi.